Hammalarga salom do'stlar. Bugungi videomizda bizlar Sakrat kuchim degan zonani ikkinchi qismini olamiz. Bu video sizlarga yoqqan bo'lsa, yana души kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Videoga like bosishni. Так, unda biza videoni boshlayversak ham bo'ladi. Let's go. Xo'sh, biz hozir mana bunda o'tamiz. Hoppa, sakrab, sakrab. 7 ta like bo'lsin degandim u videoga. Nihoyat deganda ella ba'zi 7 ta like bo'libdi, jigarlar. Короче, biz bu video ikkinchi qism olyapmiz. Uchinchi qism ham chiqsinmi, bolalar? Kommentga yozinglar. Uchinchi qism chiqsinmi? Kommentga yozsalaring chiqarib berishim mumkin. Так, bu yerdan ham easy o'tamiz. Levelimiz 25-level. Bozorlarni o'zi anchadan beri o'ynaganim yo'q. To'xta, sekin sekin o'tamiz. Mana 100 ta kubikni 30-levelda ekan. 100 ta kubikda oson bo'ladi, lekin bilasizlar, man 200 gacha boraman. Реально, let's go dedi. Ana go, oy, tushib. Yo'q, nima bo'ldi hozir? Yer tushib ketmadimi? Voy, bular Bola internet shuncha ishlamay qoldi, shuning uchun bizlar o'tyapmiz. Let's go. Hoppa. Yop, yop. O'tib ketamiz. Va uncha-muncha video chiqarmay qo'ygandim o'zi. O'zi uncha chiqarmayotgandim. Ko'pchilarim normal bekka chiqayotgani uchun shunga qo'yayotgan edim. Let's go. Так. 100 ta kubikka keldik. Bitta o'tamiz. Bola, keyingi video qanaqa video bo'lsin? Kommentariyaga yozinglar, shunaqa zonalarni nomini mana shu zonalarni o'ynab ko'raman. Hop, ana ikkinchidan olamiz. Come on, bolalar, men hozir bitta yangi krossovka olaman. Mana bitta 2000 ta kubikcha agar nima deyapti bu 2000 ta kubikcha. Так, oppa, mana uni oldik. Let's go. Aloli kubikchaga yetib keldik. Aloli krossovka yozilgani. Xo'sh, mana bu boryapti oldiga. Oy. Bu 2,5 mingta sen topib chiqinglar ekan. Ha, necha hech nima qilmaydi. Yig'amiz. Let's go, o'tamiz. Hop, hop. Sakrab, sakrab. Так. Bo'ldi, nima mani hisoblarimga katta videolarimga kommentariy yozmay qo'ydilar. Kommentariy yozinglar, man kommentariyaga qiziqaman. Let's go. Hoppa. O'tamiz, o'tamiz. Так. Mashinka keldik. Endi o'tga o'tib ketsak, 26-level bo'libdi bolalar levelim. Tabriklayman, tabriklayman. O'zimni o'zim. Man 200 dan olaman. O'tib turamiz. Давай, o'tib ko'raylik. Так, 26-leveldamiz. Endi o'tsak bo'lar. Bu yoqda ko'pikka qiziqamanda 28 27-levelda manimcha o'tsa bo'ladi. U yoqqa o'tolmasligi mumkin. Voy, yo'q, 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 voy бля. Voy joy. Bola o'lib qoldik-ku, nima qilamiz endi? Let's go bular. O'tishimiz kerak. O'taylik endi, ana 200 dan olib qaytamiz yo'lda bular. Вообще, bu yoqda o'tish iloji yo'q ekan-u. Так. Voy, voy, onangni assi. Так. Ana, ana, ana. Let's go. Boshqa boramiz, boramiz. Так, let's go, o'tamiz. O'zi bu yarmiga keldik-ku, 25-kubikda. 35-kubikmi? Ha, 35 ekan. Так. 45, 250 taga. Yaxshi. Mana 100 tani ham keldi. Endi 250 tani olamiz. Let's go, come on. Let's go bo'ldi. Keldik va nihoyat. Endi olamiz. Ana nimalaringni bilib. Internetdan qoturib zayba qildi bolalar. Вообще. Pastdan o'tib ketsak ham o'tamiz. Tepadan o'tamiz endi. Bo'ldi, video zerikarli bo'layotgan bo'lsa, obuna bo'lib, like bosib chiqib keting. Вообще obunachimiz bolalar 30 ta qilib qo'yib, 30 taga o'zi ozgina qoldi. 24 tami, 23 tami obunachi. Manimcha 24 ta obunachida. 30 ta bo'lganimizdan keyin katta-katta zo'r-zo'r qiziqarli videolar chiqadi degan umiddaman. Voy, nima o'lib qoldik? Bolalar, videoni shu yerda to'xtataman, chunki video uzoqqa cho'zilib ketdi. Video yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar va videoga like bosishni. Xayr, o'rtoqlar. Yahoo!